Xavotirlanishyapti. Iya, ne xavotirlanish? Voy, uzoqdan kelishgan san ekan, hammasini qonni Nega xavotirlanish? Qonni och bolalarni. Surilibroq Duoni o'tiradi. qilib beraymi? Mana man 70 yoshligimning payti. 70 yoshlik payti. Ikkinchisi, suratlar ko'p, hammasi kitob qilingan. 80. Hammani ham yuzdan oshib yuriydi. Mana Oycha bu bir zomga kirganda yuzlardan oshib ko'ringlar. Hammani elga tanilib, shoira, boshqa eng yaxshi odam bo'lib tanilib, masalan, mashaqatli kitoblar, suratlarda qoldilar, kitoblarda yaxshi yaxshi narsalar yozib qoldilar. Hammalar sog' bo'linglar. Kasal bo'lgan, hammalar yaxshi mana uzoq yoshga yetib, yaxshi farzandlar o'stirib yuringlar. Eng yaxshi Bunlar ham ko'p yoshlarga chiqadi. Rahmat sizlarga. Rahmat. Ana, справка yozib qo'ydim, oldingizmi? Ha? Hozir.